Tomorqa ish bilganga bitmas tuganmas xazinadir. Toshkent viloyatining Piskent tumani dehqonchilik uchun qulay hudud hisoblanadi. Har bir mahalla biror bir mahsulotga ixtisoslashgan. Bir mahalla bir mahsulot tamoyili bu yerda allaqachon yo'lga qo'yilgan. Masalan, 500 dan ortiq xonadoni bo'lgan Mingtepa mahallasining qishloq xo'jaligidagi driver sohasi uzumchilikdir. Tomorqa egalarining tasarrufida 144 gektar unumdor yer maydonlari mavjud bo'lib, bu imkoniyatlardan ular to'laqonli foydalanib kelishmoqda. Shu bois bu yerlar ishsizlikdan xoli hudud hisoblanadi. Shu mahallaning faizli xonadoni sohibi Umarjon Arslanov 75 yoshda. Ota yoshligidan uzumchilik hadisini bobolardan o'rgangan. Keyinchalik soha sirlarini o'z farzandlari va mahalla kuyiga o'rgatgan. Otaxon o'zining yillar davomida to'plagan tajribasidan kelib chiqib, garchi seleksioner olim bo'lmasa-da, yangi nav yaratdi. İki farzanda 25 sotuq yerde mehnat qilib, ushbu navlarini ko'paytirib, mana shu fayzli xonadonni ko'tarishdi. Oilaning byudjetini to'ldirib kelishmoqda. Ayni paytda o'sha mashhur Umarjon aka Arslanovlarning xonadonidamiz. Bu yer mana fayzli go'sha. Umarjon aka, aytingchi, mana shu farzandlarni mehnatkash qilib tarbiyalagansiz. Ular shu mehnatini orqasidan mana uyli, joyli, har yili to'ylar qilyapmiz, deyapti. Bu o'zingizni katta hissingizda bu. Albatta. Nima deb maslahat bergan bo'lardingiz mana yoshlarga? Yoshlarga bir-biriga mehr oqibatli bo'lish kerak. Keyin peshona terimi nima ish qilasiz? O'shani yuragidan qilishingiz kerak. Bo'ldi, joyda qolib ketadigan bo'lish kerak emas. O'zingizdan bir narsa qoldirsangiz, hammaga yaxshi. Palonchi ehtirgandi. Sizga savobi yetib borib turardi. Bilasiz shuni. Bu seleksionerlik kasbini qayerdan o'rgangansiz? Bu kasb ota-bobomizdan qolgan. O'zingiz o'qiganmisiz shu soha bo'yicha? Yo'q, yo'q. Yo'q, ha? Uni sinf bitirganman lekin. Dehqonchilik. Qiziqqaningizdan? Ha, yaxshi ko'rasiz. Mazza qilasiz, tagida mana qarang. Soyasida o'tirasiz. U janvarni keyin uni olib pişkende yetilip, aparıp, bazarda satıp, mana şundoq. Yaxshi. E'tiborli tomoni, xonadon sohiblari o'z tomorqasidan 5 marta hosil olar ekanlar. Masalan, erta bahorda ismaloq va gulkaram, keyinchalik uzum barglari, so'ngra uzumning mevalari, kech kuzda esa uzum ko'chati va gulkaram. Bularning barchasi mahalladan tadbirkorlar tomonidan sotib olinadi. Uzum barglari har 50 donasi 5000 so'mdan 15 so'mgacha yig'iladi. So'ngra Qozog'iston, Rossiya va hattoki Turkiya davlatiga ham eksport qilinar ekan. Ayni paytda biz Piskent tumanining Mingtepa mahallasidamiz. Bu yerda Arslanovlar oilasi haqida juda ko'pchilik eshitgan, respublikada ham ayniqsa eshitgan. 5 marta hosil olinar ekan tomorqalardan va mana shu 5 marta hosil olishlari bizni qiziqtirdi va buni bu jarayon haqida o'zlari mana o'g'illari gapirib beradilar. O'z birinchi kuzda, noyabr oylarida sumaloq ekiladi arasiga. Sumaloq ekiladi. Toklarning orasiga. Sumaloq ekiladi. Keyin mart oyini boshida toklarni ochamiz aka. Toklarni ochib, shundan keyin bak qiladi, shu bakdan ham yaxshigina savdo qiladi. Yaxshigina daromad bo'ladi o'zimizni xonadonimizga. Mana hozir birinchi, demak, uzum, barg, ko'chat, mana ko'chatlar ham ekilgan. Mana ko'chatlarim ham bor. 3ta hosil bo'ldi. 90 bosdi. Mana gulkaramlarni ko'rib turibmiz. 90 bosdi. Keyin atrofini hammasiga oshqovoq ham ekib chiqamiz. Oshqovoq. Endi hozir kamtarlik turlar, pomidor, bodring va boshqalarni etmayaptilar. Agar bunda hisoblasak ko'p ham chiqyapti-da hozir, 5tadan ham ko'p. Ha, bunaqa bodring, pomidor ular birinchi o'rinda ekiladi ular. Ro'zg'or uchun bo'lganligi uchun aytmayapti-da hozir. O'zimiz ro'zg'orga. Asosiy sotiladigan aytyapsiz hozir. Ha, yo'q, endi pomidor ham sotamiz. Oshchasini sotamiz, pomidor ham. Jandiq ekiladi. Jandiq ham yaxshi daromad qilinadi. Qancha daromad qilsa bo'ladi shunday joyda? Endi daromadimiz yomon emas, yaxshi daromadimiz. Bir uy qurishga yetadimi? Ha, yetadi. Yetadi. Shundan ham bilsa bo'ladi. Yetadi uy qurishga, bemalol yetadi. To'y qilishga, uy qurishga yetadi. Ha, yetadi. Bir yillik, ha? Ha, bir yillik.
Ana shunday to'kis xonadonlar safini ko'paytirish maqsadida Toshkent viloyati fermer, dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi tomonidan xonadonlarning tomorqa imkoniyatlari o'rganib chiqilib, kambag'allikni kamaytirish choralari ko'rilmoqda. Masalan, Lola Ariq mahallasida 15 ta xonadon o'rganilganda, ikkitasi kam ta'minlangan oila ekanligi aniqlandi. Ulardan biri Rasul Sahiflar xonadoni. Fermerlar kengashi tomonidan ularning tomorqa yerlari haydalib, 90 bosta ekinlardan kashnich urug'i sepib berildi. Piskent tumanida 17 mingdan ortiq xonadonlar, mana shunaqa tomorqalar bor. Ularni jami yer maydonlari 2900 gektar bo'lib, hozirgi kunda ayni mavsum 90 bosta ekinlarni ekish mavsumi. Mana biz Piskent tuman fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi va viloyat kengashi bilan birgalikda o'zimiz jamg'armamiz hisobidan mana xonadoniga keldik, Rasul aka xonadonlarida mana 1,5 sotik yerlariga kashnich urug'ini haydab ekib beryapmiz. Mana bularga mana kam ta'minlangan oilalarga ularni iqtisodiy sharoitlarini yaxshilash uchun kelib, kashnich urug'idan qanaqa foydalansa yaxshi daromad olishlarigacha ko'rsatib, bilim tajribalarini ko'rsatib o'tib ketyapmiz. Xonadonlarni monitoring qilib, ularni uylarida agar haydalmagan, ekilmagan yerlari bo'lsa, borib, ularga tushuntirish ishlari olib borib, kerak bo'lsa urug'larini matakultivatorlardan foydalanish uchun top berib, haydab ekib beramiz. Mana kashnich urug' hozir ekib bersak, bu bir oyda duga qilib beramiz. Dugani ostida bir oyda yetishtirib chiqariladi. Keyin hozirgi kunda 3000 so'mdan bozorda mana vog'lari sotilyapti. Xalqimizda mehnatdan kelsa boylik, turmush bo'lar chiroylik deb bejizga aytilmagan. Bugun tomorqasida mehnat qilib sharaflanayotgan, ro'zg'orning to'kisligini ta'minlayotgan oilalar soni oshmoqda. To'ylar qilib imoratlar qurayotganlari ham ko'paymoqda. Chunki tomorqada peshona teri tufayli barakali daromad hosil bo'ladi va u albatta bitmas tuganmas xazinadir.